Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz ijara shartnomasini ro'yxatga qo'yish bo'yicha video rolik, video instruksiya qo'yganimizdan keyin hozir bizga savollar kelib tushmoqda. O'sha ijara shartnomasining ayrim punktlari o'zgarganda, summasi yoki kvadrat maydoni yoki muddatlari o'zgarganda, dop soglashenie, ya'ni qo'shimcha kelishuv shartnomasi tuzilganda buni programmaga, saytga, ijara.soliq.uz saytiga qanday kiritish mumkinligi to'g'risida. Hozir sizlar bilan, demak, ijara shartnomasiga, demak, qo'shimcha kelishuv shartnomasi tuzilganda qanaqa qilib saytga kirish jarayonini bevosita ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Demak, bugungi kunda ijara.soliq.uz saytida dop soglashenie, ya'ni qo'shimcha kelishuv shartnomalarini nazarda tutadigan alohida bo'limi yo'q. Shu sababli, demak, biz oldin tuzilgan ijara shartnomamizni bekor qilib, keyin yana qaytadan kiritishimizga to'g'ri keladi. Bekor qilish uchun yuridik shaxsning shaxsiy kabinetiga kiramiz. Demak, parol teramiz. Bizda mana ijaralar ro'yxati degan joyiga bosadigan bo'lsak, e'tibor qiling. Demak, bekor qilishga ham demak, ijaraga beruvchini tashabbusi bilan bekor qilinadi. Demak, ijara beruvchiga berilgan bunday huquq. Mana tasdiqlangan shartnomalarga kiramiz. Bekor qilmoqchi bo'lgan arizamni, shartnomamizni topa olishimiz kerak. Mana misol uchun men bu shartnomani ko'radigan bo'lsak, mana bu shartnoma, demak, ro'yxatga qo'yilgan. Bunisiga e'tibor qilmaymiz. Mana, demak, bu firmadan, bu korxonadan bir marta bekor qilish to'g'risidagi so'rovnoma jo'natilgan, lekin ijaraga oluvchi tomonidan tasdiqlanmaganligi sababli bekor qilish rad etilgan degan anaqa yozuv turibdi. Endi biz bu yozuvga e'tibor bermaymiz. Hozir qaytadan bekor qilish to'g'risidagi so'rovnomani yuboramiz. Demak, bekor qilish tugmasini bosamiz. Muddatini qo'yamiz 1-dekabrdan. Mana shu joyda faqat sanani o'zgartirib bo'lmadi. 1-dekabr qo'ysak ham 6-dekabr bo'lib qoldi, lekin ijaraga oluvchiga bu 1-dekabrdan bu borar ekan. Demak, arizani bugun jo'natadigan bo'lsak, bekor qilish to'g'risidagi so'rovnomani bugun jo'natadigan bo'lsak, mana ha tugmasini bosamiz. Mana, demak, ijara shartnomasini bekor qilish bo'yicha so'rovnoma jo'natildi. Bu so'rovnoma soliq organiga jo'natilmaydi, e'tibor qiling. Bu so'rovnoma ijaraga oluvchiga jo'natiladi. Hozir biz ijaraga beruvchining shaxsiy kabinetida turibmiz. Endi bu joydan chiqib ketishimiz kerak bo'ladi. Chunki ijara oluvchining nomidan kirib, uni tasdiqlab olishni ko'rsatamiz. Demak, tizimdan chiqish. Yuridik shaxslarning kabinetiga kirish, ijaraga oluvchining shaxsiy kabinetiga kiramiz. Mana ijaralar ro'yxatiga kirsak, bizda qabul qilingan va tasdiqlangan ijara shartnomalari bor. Mana shu joydan ko'rish tugmasini bossak, bizga keladi. Mana e'tibor qiling, shartnoma ID raqami guvohnomani 01-12-2021 dan bekor qilish. Tasdiqlaysizmi degan yozuv turibdi. Ha deb tasdiqlash tugmasini bosamiz.
ana demak muvaffaqiyatli yuborildi. Endi bitta yangilab ko'ramiz. Demak, qabul qilingan. Ibzadan demak e'tibor qiling, tasdiqlangan degan joydan ijara shartnomalarimiz chiqib ketdi. Umuman ijara shartnomamiz qolmadi kabinetimizda. Endi bu holatda ijaraga beruvchining kabinetida qanday aks etishini bitta ko'ramiz. Ijaraga beruvchining shaxsiy kabinetiga kirib ko'ramiz. Ijaralar ro'yxati tasdiqlangan. Mana e'tibor qiling, bizda 4 ta ijara shartnomasi bor edi, tasdiqlangan ijara shartnomalari. Demak, bitta ijara shartnomalari tizimdan butunlay o'chib ketdi. Endi biz ijara shartnomamizni xuddi yangitdan kiritilgandek qilib kiritishimizga to'g'ri keladi. Mana demak sizlar bilan ijara shartnomasini bekor qilishni ko'rib o'tdik. Qanday holatlarda bekor qilinishini ham aytib o'tdik. O'ylaymizki, ushbu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ldi. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling.